Hurmatli obunachilar. Ubay firmamizga tegishli 3 xil шуруповёрт imizni bugun ko'rib chiqamiz. Bioti do'konimizda mana shuni 3 xil assortimentlar bor. Bundan tashqari boshqacha assortimentlarimiz ham bor. Va bugun mana shularni ko'rib chiqamiz, narxlari va sifatlarigacha baho berasizlar, akalar. Mana shu 3 ta шуруповёрт imizni ko'rib chiqadigan bo'lsak, kichkina variantlarimiz bor. Bu 10 ga 15 variantimiz bo'ladi. Ubay firmamizga tegishli 10 patronli va скорость lari 23 ta bo'ladi, adashmasam. 23 ta ekan, akalar. Ko'rishinglar mumkin. 6 oy garantiyasi bilan qilib beraman. Va suvga ishlaydi. Narxi atiga 300 ming so'm kami bor. Va Ubay firmamizga tegishli 10 ga 15 Pro firma Pro variantlari ko'rishinglar mumkin. Bolg'a sistemasi ham bor. 20 ta скор li bo'ladi. Bu ham 10 patronli. Narxi atiga 570 ming so'm. Va akalarim, 10 ga 16 S variantimiz bor. Bu lekin akkumulyator mana bunday. Bu 48 vatt, ba'zi bir drillarga o'xshab 48 vatt deb yozib qo'ymaydi-da, шуруповёрт larga o'xshab, akalarim. Bu toza 16 ga 8 vatt. Undan tashqari 10 patronli. Yana ko'rishinglar mumkin. Suvga ishlaydi. Lekin оборот larni ham ko'rasizlar. 6 oy garantiyasi bilan qilib beraman. Va 12 viloyat bo'ylab доставка xizmatimiz bor. Buni narxini aytgancha 580 ming so'm qilib beraman. 10 ming so'm разница xolos, akalar. Akalar, bularni 12 viloyatga доставка xizmatimiz bor. 6 oy garantiyasi bilan qilib beraman. Manzilimiz Qo'qon, Yangi bozor. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk, подписка tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Kommentariyada fikrlaringni qoldirib ketinglar, akalar. Narxiga arziydimi bu шуруповёрт larimiz, akalar?